bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida ilm fan va innovatsiyani rivojlantirish borasida oliy ta'lim muassasalari ilmiy tashkilotlar tarmoq va hududlar oldidagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi mamlakatimizda ilm fan rivojiga alohida e'tibor qaratilmoqda davlatimiz rahbari akademik va tadqiqotchilar bilan bir necha bor uchrashib ular ko'targan barcha masalalarni hal qilib berdi bir so'z bilan aytganda soha uchun ham moddiy ham tashkiliy jihatdan barcha sharoit yaratilmoqda lekin yig'ilishda ta'kidlanganidek yigirma to'rtta muassasa o'tgan yili xalqaro tan olingan jurnallarda birorta ham ilmiy maqola chop etmagan innovatsiya vazirligi ilmdan ishlab chiqarishgacha bo'lgan jarayonlarni o'zaro bog'lovchi yaxlit tizim va muhitni yo'l qo'ya olmayapti oliy ta'lim muassasalarida ilmiy tadqiqotlar darajasi o'ta past ilm va innovatsiya masalalari bo'yicha mas'ul prorektorlar umuman ishlamayotgani qayd etildi tanqidiy tahliliy ruhda bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida ilm fan bilan ishlab chiqarish o'rtasidagi hamkorlikni ta'minlash ilmiy institutlarga buyurtmalarni shakllantirish bo'yicha dolzarb yo'nalishlar ko'rsatib o'tildi ilm fan va innovatsiya ilmni amalda joriy qilish bo'yicha ko'p qarorlar qabul qildik innovatsiya vazirligi tuzdik nima tajribaga erishdik va oldimizda nima masalalar ko'ndalang turibdi tü. bugungi yig'ilishdan maqsadimiz har bitta tarmoqni rahbari o'zini oldida savol bersin mana shu yangi tashkil qilgan yigirma sakkizta ilmiy tadqiqot institutlari bilan akademiyamiz bilan innovatsiya vazirligi bilan muloqot qanday hududni rahbarlari hokimlar necha marta akademiyani yig'ilishini o'tkizdi andijonda farg'onada surxondaryoda qaysi olimlar bilan hamkorlik tuzildi degan savol mani albatta bejoza qilmadi shuning uchun bugun aniq aniq masalalarni yechib olishimiz kerak bugungi kunda yuzdan ziyod ilmiy tashkilotlar faoliyatida ular tomonidan olib borayotgan izlanishlarda sezilarli o'zgarishlar hali yo'q desak to'g'ri bo'ladi innovatsion ishlanmalar uchun byudjetdan yuz milliard so'm ajratilgan bo'lsada tanlov natijalari bo'yicha bor yo'g'i yigirma to'qqiz milliard so'mni ellik bitta loyiha shakllantirdi xolos mana pulimiz bor hududlarda ham tarmoqlarda ham imkoniyatimiz bor lekin loyiha yo'q fanlar akademiyasi tizimidagi o'ttiz uchta ilmiy tashkilotlar tomonidan o'tgan yili atigi ellik to'qqizta patent olingan ya'ni har bir ilmiy tashkilotning bir yillik ish natijasi bir yarimta patentga teng oliygohlarda ilmiy tadqiqotlar darajasi o'ta past ilm va innovatsiya masalalari bo'yicha alohida kiritilgan prorektorlar umuman ishlamayapti desak adolatli bo'ladi shuning uchun har bitta oliygoh alohida ish reja tuzadi o'n to'qqiz yigirmanchi yil har bir oliygoh nima natijaga erishdi ikkinchidan natijaga erishmagan oliygohlarni rektorlariga nisbatan nima chora ko'rdik qaysini ishdan olamiz qaysiga rag'batlantiramiz qaysiga rahmat deymiz va pirovard maqsad yigirma birinchi yilga uch tomonlama innovatsiya vazirligi akademiya va oliygoh nima natijalarga erishadi degan savolga aniq aniq manga javob kerak eng katta masala qishloq xo'jaligiga qancha qancha pullar beryapmiz lekin yerdan qanday unumli foydalanish lekin bizda hali bironta proyekt yo'q oxirgi ikki yilda bir yuz sakkiz million dollarlik ko'chat va urug'lik import qilingan klaster klaster bo'lishdan oldin har bitta rayonda ilmiy tadqiqot innovatsion markaz tuzish kerakmi yuzta fermerdan o'nta fermer namuna bilan ishlayapti a shuni ilm bilan qilsa bo'ladiku shartnoma bizda faqat kutib o'tiramiz toshkentdan topshiriq bo'lsa shartnoma akademiya bilan yoki olimlar bilan hozir hamma narsa ochiqlik deyapmiz erkinlik deyapmiz ana shu ochiqlikdan to'g'ri foydalanib olimlar bilan bir shartnomalar qilib innovatsion g'oyalarni amalga oshirsak bo'ladiku ilm fan deganim yer bizda kam suv bizda ko'paymaydi yer ham ko'paymaydi faqat hosildorlik sifatiga alohida e'tibor qaratishimiz zarur irrigatsiya tizimiga bironta mahalliy olim jalb qilinmagan faqat bu qishloq xo'jaligi lekin boshqa sohalarda ham ilmni amalga oshirish kerak butun dunyo ilmiy salohiyati bilan natijaga erishgan butun dunyo faqat bu o'zbekiston uchun yangilik ge emas olimga nima kerak olimga ge, buyurtma kerak buyurtma yo'q bizda juda ko'p natija qilsak bo'ladi yig'ilishda qishloq xo'jaligida hosildorlikni oshirish hududlarni ixtisoslashtirish yuqori qiymatli mahsulotlarni ko'paytirishga xizmat qiladigan ishlanmalar zarurligi ta'kidlandi chunki hududlar iqlimiga mos ekin ekinoniqarsiz ahvoldaligi qayd etildi hududlar olib kelib mahalliy sharoitlarga moslashtirgan holda urug' brendlari yaratish zarurligi ta'kidlandi qishloq xo'jaligi vazirligi hamda innovatsion rivojlanish vazirligiga ekinlarning yangi avlod gibrid urug'larini yetishtirish va urug'shunoslik laboratoriyalari tashkil etish vazifasi qo'yildi suv xo'jaligi sohasidagi muammolarni ham ilmiy yechimlar orqali hal qilish mumkin shu bois namangan samarqand qashqadaryo va toshkent viloyatlarida suv tejovchi texnologiyalarga xizmat ko'rsatadigan qo'shma korxonalar tashkil etish bo'yicha topshiriq berildi xorijiy moliya -e tashkilotlari mablag'lari hisobidan amalga oshirilayotgan irrigatsiya obyektlarini loyihalashtirish ishlariga chet ellik mutaxassislar bilan birga mahalliy olimlarni ham jalb qilish muhimligi aytildi misol uchun qoraqalpog'istonda suv resurslarini boshqarish bo'yicha 215 million dollarlik loyihaning 8 millioni ilmiy izlanishlarga yo'naltirilgan xorazmda tashkil etilgan suv muammolari ilmiy tadqiqot markazi orqali viloyatdagi irrigatsiya inshootlarini qayta loyihalashtirish suv resurslari larni to'g'ri rejalashtirish lozimligi qayd etildi ilm fan natijalari kimyo sanoati va neft gaz tarmoqlari uchun ham juda zarur shu munosabat bilan xorijiy tajriba asosida neft va tabiiy gazni chuqur qayta ishlab yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar tayyorlaydigan markaz tashkil etish vazifasi qo'yildi kimyo sanoatiga zarur regentlar uchun ilmiy institutlarga buyurtmalar berish va ularni ishlab chiqarishga grant ajratish muhimligi ta'kidlandi yana bir masala bugungi kunda navoiy va olmaliq qon metallurgiya kombinatlarda 3 milliard tonnaga yaqin texnikan chiqindilari yig'ilib qolgan yiliga ularning 20 million tonnasi qayta ishlansa 2 tonna oltin 8 tonna kumush 10 ming tonna mis hamda valfram malibden kabi nodir metallar olish mumkin mutasaddilarga shu borada aniq ko'rsatmalar berildi prezident shavkat mirziyoyev energetika tarmog'idagi muammolarga alohida e'tibor qaratdi bu sohada 3 ta oliygoh 2 ta ilmiy tashkilot o'nlab olimlar bo'lsa-da muammolarni hal qilishda o'rni sezilmayapti yirik korxonalarda yoqilg'i energetika resurslari iste'molini tahlil qiladigan ilmiy tadqiqotlar yo'q misol uchun bir yilda yuz million kilovatt soat elektr ishlatadigan toshkent truba zavodi o'rganilganda jarayonlarni optimallashtirish hisobiga yigirma million kilovatt soat energiyani iqtisod qilish mumkinligi aniqlangan buning hisobidan qanchadan qancha xonadonlarga yorug'lik yetkazish mumkin shu maqsadda issiqlik elektr stansiyalari navoiy azot farg'ona azot qizilqum sement bekobod sement quvasoy sement kabi yirik korxonalarda ilmiy tashkilotlar bilan birga elektr energiyasi sarfini optimallashtirish bo'yicha vazifa qo'yildi shuningdek har yili gaz transport tizimi va yirik sanoat korxonalaridan chiqayotgan ikkilamchi gazlar yetti yuz o'ttiz megavatt elektr energiya salohiyatiga ega bo'lib bu imkoniyatdan umuman foydalanilmay kelinmoqda shunday ekan ilmiy tashkilotlar bilan hamkorlikda muborak sho'rtan va gazli konlarda yo'ldosh gazlardan elektr energiyasi olish bo'yicha loyihalar ishlab chiqish zarurligi qayd etildi farmatsevtika sanoati import substansiyalarga bog'lanib qolgan aslida mamlakatimizda ularni ishlab chiqarish uchun ilmiy salohiyat mavjud misol uchun o'simlik moddalari kimyosi instituti o'tgan yili rossiya amerika qo'shma shtatlari va fransiyaga to'rt million dollarlik substansiya eksport qilgan mazkur institutda dorivor o'simliklar tarkibini o'rganish va standartlashtirish bo'yicha maxsus laboratoriya hamda klinikagacha tadqiqotlar markazi tashkil etish olimlarga grantlar ajratish choralari belgilandi xorijiy klinikalar bilan hamkorlikda respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida jigar büyürek ilik transplantatsiyasini respublika kardiologiya markazida yurak bilan bog'liq innovatsion amaliyotlarni yo'lga qo'yish zarurligi ta'kidlandi ilm fanni ishlab chiqarish bilan bog'lash uchun texnoparklar imkoniyatlaridan keng foydalanish lozimligi aytilib bu borada oliy ta'lim muassasalari ilmiy tadqiqot institutlari va innovatsion rivojlanish vazirligiga tegishli ko'rsatmalar berildi yig'ilishda ilm fan va oliy ta'lim muassasalari tarmoq va hudud rahbarlari kelgusi yili qaysi yo'nalishlarda ilmiy loyihalarni amal oshirishi va qanday natijalarga erishishi yuzasidan axborot berdilar selektor yig'ilishni ham asosiy maqsadi shunda bo'ldiki ilm fan haligacha iqtisodiyotga xizmat qilmayapti va buni natijalari umuman ko'rinmayapti ah ilm fanni natijalarini innovatsiyaga aylantirib iqtisodiyotga yo'naltirishda olimlar guruhi ilmiy tashkilotlarimiz tarmoq korxonalarimiz iste'molchilar asosan va hududiy hokimliklar umuman ularni o'rasidagi kooperatsiyalarni yo'qligi integratsiyani yo'qligi bo'yicha juda judayam tanqidiy tahlil amalga oshirildi bizni vazirlik oldiga ikki hafta mobaynida barcha hududlar tarmoqlar bilan mana shunday hududiy bir buyurtmalarni shakllantirib yo'l xaritalarini shakllantirib va buni e, natijasi nima bo'ladi yangi bir yo'nalish sifatida har yili bahorda olimlar o'zlarini ishlanmalarini hududlar tarmoqlar bilan birga bitta forumini o'tkazadi va bu forumda bir biri bilan bir, bir muloqotlar qilib uch tomonlama shartnomalar imzolanadi va bu uch tomonlama shartnomalarni endi kuzda ikkinchi forumi bo'ladida shu ikkinchi kun nima natija berdi bir yillik analizlar tahlillar bir yillik natijadorlikni o'lchovi har bir oliy ta'lim muassasasiga yoki ilmiy tashkilotlarimizga berildi va buni g'oliblari yilni oxirida davlat rahbari bilan uchrashuvlar tashkil qilish yangi bir e, platformasiga mana bugun start berildi e, vazirligimiz oldiga yana bitta katta topshiriq qo'yildiki bu e, ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirishni bir yangi zamonaviy mexanizmlarini joriy qilish e, o'sha g'oyani yana biznesgacha olib boradigan yangi bir osonlashtirilgan bir byurokratiyadan qochib osonlashtirilgan bir tizimni qilish bo'yicha davlatimiz rahbari topshiriq berdilar e, va bu joyda o'sha texnoparklar platformasidan unumli foydalanish va ayniqsa innovatsiya vazirligini investitsiya kompleksi bilan bir hamohang yurishi va albatta har qanday investitsiyani bir qismi albatta innovatsiyaga yo'naltirilishi bo'yicha biz bugun topshiriqlarni oldik fanlar akademiyasini oladigan bo'lsak uni olimlari hozirgacha albatta uh, muayyan bir uh, hamkorlikni olib borishgan uh, lekin bu hali uh, yetarli darajada emasligi to'g'risida qayd etib o'tirildi salohiyat mavjud bu to'g'risida mana bugungi uchrashuvda bir qator aniq aniq misollar asosida dalillar keltirildi pandemiyako'anda kein sharoit umuman dunyoda boshqacha bo'ladi iqtisodiyotdagi bozordagi savdo sotiq qilish eksport import hamma masalada o'zgarib ketadi mana bunda yurtboshimiz ta'kidlashicha arzon mahsulot chiqargan hamda ilmiy hajmdor mahsulot chiqargan tomon yutadi bu ma'noda shuning uchun demak mana mana shunaqa qiyin sharoitda davlatlar o'nglab olish uchun albatta ular ishlab chiqarishga ilmni yanada ko'proq jalb etishlari kerak ana bugungi yig'ilishni asosiy bir mohiyatlaridan bittasi ham ana shu sohaga e'tibor berish kerakligi mana mana shu yo'nalishni rivojlantirish ekanligini to'g'risida gapirildi